Bugun akamizga Foto Miller modelimizni dadalariga sovg'a qilyapti ekanlar. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Bunaqa baxtiga biz ham o'z hissamizni qo'shganimizda juda ham xursandmiz, akajon. Mana, akajon, bizning avtosalonimiz haqida o'z fikrlaringizni bildirsangiz. Mana kalitlari bizning avtosalonimiz tomonidan berilayotgan bonuslar, akajon. Bu daqiqada biz ham bir yildan beri niyat qilib yurdik, qiziqib yurdik. Xudo shu kunga nasib qilgan ekan. Ishimizni yaxshi bitirib berdilar. Mana bir soatda bitta ishimiz. Sizlarga ham rahmat. Kim niyat qilib yurgan bo'lsa, niyatiga yetsin. Xudo xohlasa, hozir dadamga borib niyat qilib sovg'a qilamiz. Xudo xohlasa, inshaalloh yaxshi kunlarga minamiz. Kim yaxshi niyat yursa, niyatiga yetsin. Foton avtosalonga ishlarga bundan ham katta rivojlar tilaymiz. Yuksalishda davom etaversinlar. Ming rahmat sizlarga. Akajon, iloyim farzandlaringizni ham xuddi shunday baxt sizga nasib qilsin, akajon. Bunaqa kunlarni ko'pini ko'ring. Bu videoni yaxshi ko'rgan do'stlaringizga yuborib qo'ying. Shunaqa xizmatlar bo'yicha pastdagi raqamlarga murojaat qiling. Onam birla davron surib yursinlar, ey, men otamdan boyman, chunki otam bor.